her yılı bizi elektr tarmoqlarimizni modernizatsiya ve qurilish ishlarini amalga oshiramiz. Xabar yili bor joylarda liniyalar qurilyamiz, yangi transformator punktlarini qo'yamiz. Mana mana shu katta yuklama, katta yo'qotishlar bor. Demak, eskirgan holatlarini bizi shu dastur orqali aniqlash imkoniyatimiz bor. Keyingi yildagi, demak, o'sha qurilish modernizatsiya ishlarimiz mana shu dastur orqali to'g'ri manzilli qilish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Bundan buyon biz demak aniq va manzilli qurilish va modernizatsiya ishlarini olib boramiz. Eng asosiy maqsadimiz bu aholimizga qulaylik va sharoit yaratib berish. Har yili 200 mingtaga yaqin iste'molchilar qo'shib boriladi. Albatta, buning uchun imkoniyatimiz bor, salohiyatimiz ham yetarli. Mana hozir biz respublika hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirish markaziga keldik. Bu yerda iste'molchilarga yetkazib berilgan elektr energiyasini hisobga olish borasidagi ishlar amalga oshiriladi. Ya'ni markaziy server mana shu binoda joylashgan. Hozir ish jarayoni bilan birgalikda tanishamiz. Ketdik. Diyoraki mana ko'rib turganimiz zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan bu qanday xona? Bu xona hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatini elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirish filiali hisoblanadi. Aynan bu turgan xonamiz ma'lumotlarni qayta ishlash markazi hisoblanadi. Bu yerda hozirgi kunda mamlakatimizda o'rnatilgan aqlli hisoblagichlarni ma'lumotlarini qayta ishlovchi markaz hisoblanadi. Monitorga yuzlanadigan bo'lsak, bu yerda dasturiy ta'minotlar orqali tizimda bo'layotgan holatlarni tahlil qilib boriladi. Bu tizimlar birinchi o'rinda o'sha o'rnatilgan aqlli hisoblagichlarni ma'lumotlarini yig'uvchi KAS dasturimiz mavjud. Bu ya'ni o'sha elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirilgan tizimi deyiladi. Barcha hisoblagichlarni texnik ma'lumotlarini yig'adi va qayta ishlabdan iborat. Undan keyin mana billing dasturimiz mavjud. Bu billing dasturimiz asosan hisob-kitob ishlari bilan shug'ullanadi. Umuman olganda mana shu kadrlar masalasi, mana shunday tizimda o'sha zamonaviy texnologiyalardan foydalana oladigan kadrlardan foydalanish masalasi qanday bo'ladi? Aprel oyida ma'lumki, hurmatli prezidentimiz ushbu dargohga tashrif buyurdilar va tashriflari chog'ida xuddi shu masalani ham bizga vazifa qilib qo'ydilar. Ya'ni kelgusida tizimni barqaror ishlashini ta'minlash va bu barqaror ishlashida o'sha malakali mutaxassislarni doimiy ravishda malakasini oshirib borish vazifasi yuklatildi. Hozir ko'rib turgan mana shu xodimlar shu markazda hozirgacha ham mana hamkorlarimiz shu yerda faoliyat yuritmoqda, doimiy ravishda malakasi oshib borilmoqda. Bu narsa to'xtagani yo'q va endi viloyat, tuman elektr tarmoqlari korxonalariga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda shu markazimiz tomonidan doimiy ravishda o'qishlar tashkil qilingan. Ya'ni mana hamkorlar tomonidan malakasi bu yerdagi mutaxassislar oshirilgandan keyin bular o'ziga olgan bilim ko'nikmalarini o'sha har haftada biz bittadan viloyatda 14 ta hududimiz bo'ladigan bo'lsa, har haftada bizga o'sha 5 ta, 6 ta, 7 tagacha mutaxassislar joyiga borib, o'sha xodimlar joyiga borib yoki bu yerga mana shu markazga taklif qilingan holda doimiy ravishda o'qishlar o'tkazib borilmoqda. Ya'ni malakasi oshirilib borilmoqda. Tizimda juda ham ko'p qulayliklar mavjud. Bu tizimda ko'rishimiz mumkin. Faqatgina iste'molchini hisoblagich ko'rsatkich emas. Misol uchun, agar iste'molchilar tomonidan noqonuniy tashqi aralashuvlar hisoblagichga ko'rsatilsa, bu ham tizim orqali avtomat tarzda masofadan turib aniqlanadi. Bundan tashqari joylardagi o'sha transformator punktlarida yuklamalarni aniqlash imkoniyati mavjud. Bunga qarab kelgusida o'sha aynan qaysi joyda manzilli modernizatsiya ishlarini olib borish. Bu o'z navbatida iste'molchilarga yana o'sha asosiy maqsadimiz bitta, uzluksiz sifatli elektr energiya yetkazib berish. Modernizatsiya ishlarini olib borishga xizmat qiladi. Joyning o'zida hal qilish.
Bugungi kunda hududiy elektr tarmoqlar aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilishi zarur bo'lgan dasturlar ijrosini ta'minlash maqsadida kerak bo'ladigan elektr qurilmalar va butuvchi qismlarni mahalliylashtirish tizimi asosida korxonaning o'zida ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Buni Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi misolida ko'rib chiqamiz. Demak, jarayonni birgalikda kuzatamiz. Bizda to'rt xil ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'qolibdilar. Ya'ni 11 metrli tayanchlar, 9,5 metrli tayanchlar hamda USO 3A, USO 5A hamda pasinka mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Qurilish arxitektura boshqarmasining maxsus komissiyasining inspeksiyasidan o'tgan sertifikatga ega. Oldinlari biz temir beton mahsulotlar ishlab chiqarish korxonasi sotib olardik. Yillik bizga ehtiyojimiz hozir 23 mingta bo'ladigan bo'lsa, farqni hisoblaydigan bo'lsangiz, 5 milliarddan oshiq mablag' iqtisod qilinayotgan ko'rinib turadi bitta. Hozir juda ham xursandmiz. Bizda bilasizmi, obod mahalla, obod qishloq dasturlarini ijrosi bo'yicha belgilangan muddatdan avval tugallashga erishdik. Sababi ishlab chiqarish hajmini 2 barobarga oshirish orqali. Demak, bayramga sovg'a bo'libdi-da. Albatta, sovg'a bo'ldi. Hozir yigitlarga biz ishbay tizimi usulida haq to'laymiz. Ushbu jarayon hozirda 70% avtomatlashtirilgan, 30% bar inson omili aralashadi. Chunki avtomatikani nazorat qilishni ma'lum bir vaqtda inson omili kerak. Chunki texnikani inson yaratadi. 100% avtomatlashtirilgan beton qoriydigan dastgohni o'zi yo'q. Lekin men ayta olaman, to'g'ri 80-90% ga chiqdi hozir zamonaviy betonlashtirish. Lekin u darajaga xudo xolasa ustida ishlayapmiz. Qo'shimcha mablag' hisobidan avtomatlashtirish 80% ga chiqarmoqchimiz. Umuman olganda aholiga mana shunday sifatli bo'lgan zamonaviy temir tayanch beton ustunlarni yetkazib berish mana shunday o'ziga xos bosqichlarni bosib o'tadi. Ayniqsa bunda metal konstruksiyalarni bir-biriga payvandlash o'ziga xos muhim jarayonlardan biri hisoblanadi. Bunga albatta o'ziga xos mas'uliyat va albatta elektr energiyasi ham kerak bo'ladi. Demak, hushyorlikda biz ishimizni davom ettiramiz. Yil boshlaganimizda 3 turdagi metal konstruksiyalar ishlab chiqariladi. Yillik ishlab chiqarishimiz 3600 ta edi. Hozirgi kunda kelib yosh tajribali xodimlarimiz va malakali ustozlarimiz bilan birgalikda ishlab shu kungacha 13 turdagi hozir metal konstruksiyalarni ishlab chiqaryapmiz. Yillik ishlab chiqarishimiz 24600 ta. Shu sohada 22 yildan beri ishlab kelyap turgan bo'lsam, shu 4 yil, 5 yil mobaynida misli ko'rilmagan ishlar bo'ldi. Shu ilgari o'zimiz ko'z yumardik, vaqtida biz o'sha aholini elektr energiya bilan ta'minlash uchun imkoniyatimiz chegaralangan edi. Shunaqa holatlar bo'lganki, asosiy ishlab chiqarilishimiz elektrda o'z vaqtida yoqilg'ilar, o'z vaqtida himoya qismlari va jihozlar yetib kelmaganligi uchun avariya holatlari va qishki mavsumda iste'mollar miyosa qishki mavsumda juda ham bilinadi. Mollar balandligi uchun zo'riqishlar yuzaga kelar, yuklamalar oshib. Natijada havo tarmoqlarida ochiq qismlar uzilishi, kabellar uzilishi, transformatorlar kuyishi shu o'z vaqtida ta'minlashni imkoni bo'lmasdi. Hozirgi kunda shunaqa mahsulotlarni o'z vaqtida yetib kelinishi, sifatini oshirishi, dasturlarni bajarilishi aholi e'tirozlarini bosqichma-bosqich bartaraf qilishga erishyapmiz. Nosoz transformator qurilmalarida nosozliklar aniqlansa, joyiga mutaxassislar jo'natiladi. Transformator nosoz qismlarini aniqlanib, joyida bartaraf qilinadigan, joyida tezkorlik bilan bartaraf qilib, aholiga uzluksiz elektr energiya berish davom ettiriladi. Aks holda o'sha transformatorlar, zaxira transformatorlarimiz mavjud. Joyiga o'sha quvvati bo'yicha almashtirib, aholiga yana elektr energiya berish sifatli davom ettiriladi. Kelgusida mana shu mutaxassislar sonini ortirish, ko'paytirish rejada bormi? Rejalarimiz bor. O'sha yilda oxirigacha yana 2 ta tumanda shunaqa ta'mirlash ustaxonasi ochish filiallarini shu maqsad qilib qo'yganmiz.
Ushbu korxona tomonidan xodimlarga qulay shart-sharoit yaratish maqsadida kechagina mana shunday shinam zamonaviy bo'lgan ma'muriy bino qurib foydalanishga topshirildi. Bu esa chinakam xodimlar uchun bayram sovg'asi bo'ldi. Samrin yildan beri şu kasbda faoliyat yuritamiz 30 yil bo'ldi. Shu ishda ishlayapti hozir ham. Bu kasbda o'sha oddiy elektromotorlikdan boshlaganman ishda, sohada ishlab, uylarimizni boshqa qurdik, mashina oldik, o'g'il qizlarimizni o'qitdik, hozir oliy ma'lumot bo'lib, lekin o'zim o'zining sohasi bo'yicha ishlashyapti. Yani to'y qildik, ota-onalar duosini oldik, mashq xalqimiz orasida bu kasbda ishlab kam bo'lganimiz yo'q. Transport mexanizmi xizmati bo'limi tomonidan mana texnikalarimiz sifatli va chiroyli oxirgi rusumdagi markalardan olib kelinib, maxsus avtokran avtomashinalarimiz va yuk tashuvchi, og'ir yuk tashuvchi man rusumli mashinalarimizdan mana olinib, ishlarimizni o'z vaqtida sifatli bajaryapmiz. Hozirgi kunda texnika yordamida bir kunda 15 ta 20 tagacha temir apparatlar o'rnatilyapti. Bo'lsa mana hozirgi kunda mana shu ishlarni o'z vaqtida nosozlikni bartaraf qilish maqsadida izolyatsiya xizmati bo'limiga yangi rusumdagi laboratoriya gazel avtomashinasi olib berildi. Mana tuman shaharlarda, qayerlarda misol uchun nosozlar bartaraf bo'lsa, o'z vaqtida chiqib aniqlashiga yordam beradi. Yangi rusumdagi laboratoriya avtomashinamizni ishdagi maxsus tekshirish moslamalari yer osti kabellarini nosozligini o'z vaqtda topadi va transformator uskunalarini joyida turib soz nosozligini aniqlash ham imkoniyat darajasi bor. Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining 2021 yil davomida jami 172 milliard evaziga viloyatdagi mavjud 1041 ta mahalla fuqarolar yig'inidan 718 ta mahalla fuqarolar yig'inida past kuchlanishli elektr tarmoqlarini modernizatsiya va rekonstruksiya qilish uchun 1225 km elektr uzatish tarmoqlari hamda 327 dona transformator punktlarini o'rnatish modernizatsiya qilish ishlari amalga oshirilishi belgilab olingan. Ushbu ishlarni amalga oshirishi negizida viloyatimizdagi mavjud 113 mingdan ortiq aholi iste'molchilarini hamda 1500 dan ortiq yakka tartibdagi tadbirkorlarimizni elektr energiyasini sifati yaxshilanishiga erishiladi. O'zbekiston tumanidagi Yaypan nim stansiyasida mavjud 16 ming kvt quvvatga ega bo'lgan zo'riqish bilan ishlab kelayotgan transformator punktini yangi zamonaviy hamda bugungi kunga talabiga javob beradigan yangi 40 ming kvt quvvatga ega bo'lgan transformator punkti o'rnatilishiga erishildi. Loyiha qiymati 6 milliard 200 million so'm bo'lib, ushbu ishlar natijasida O'zbekiston tumani hamda Furqat tumanining bir qismi aholisi, ya'ni 30 mingdan ziyod aholi iste'molchilarini hamda 300 dan ziyod yirik sanoat korxonalari hamda tadbirkorlik subyektlarini elektr energiyasini sifatini yaxshilanishiga erishildi. Mana hozir biz ijodiy jamoamiz bilan Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumaniga qarashli Mamay qishlog'idamiz.
Mamay qishlog'i chekka hududlar sirasiga kiradi, sababi Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh olis hududlardan biridir. Va bu qishloq obod qishloq dasturiga tushgan va hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati xodimlari tomonidan ishlar amalga oshirilgan. Hozir bir soha mutaxassislarini suhbatga tortamiz va ulardan bilib olamiz. Shu Mamay qishlog'iga 2 kilometrdan oshiq elektr tarmoqlarini qurish, quvvati 250 kW bo'lgan transformatorni o'rnatish rejalashtirganmiz. Hozirgi kunda bu hududga 90'dan ortiq temir beton tayanchlarni o'rnatdik. 2 kilometrdan oshiq 0.4 kilovatlik zamonaviy sip kabellari tortildi. Bu ishlarimizni to'liq oxiriga yetkizdik. Hozirgi kunda aholiga elektr to'kilidi tarmoq bo'lib berildi. Hozirda biz ishlarimizni yakunlab aholiga sifatli elektr energiyasini yetkazib berish ko'zda tutilganda hozir ushbu ishlarni amalga oshirdik. Hozirgi kunda qolgan tashkilot korxonalar qolgan ishlarni davom ettirishmoqda. Bu yerda chekka hudud, tog'li hudud bo'lgani uchun yog'in ko'p bo'lardi, shamol bo'lib turardi. Svetlarimiz bot uchib turardi. Demak, aholiga noqulayliklar tug'dirdi. Hozir mana simlarni usti bekigidan tortib berishdi, shamolda ham uchib qolmaydigan qilib. Qolaversa, mana elektr hisoblagichlarimizni yangilarini qo'yib berishdi. Ilgari pul to'lashda muammo bo'lardi, yo pochtani qidirib yo rayon markaziga bir joyga borib kelardik. Endi uyda o'tirib telefondan to'lab qo'yamiz. O'chib qolgan taqdirda 5 minutda yo'qligi qaytib yonyapti pul to'lasa. Namangan viloyatimiz bo'yicha 593 mingtadan yuqori askerga mos hisoblagichlar o'rnatildi hamda 6600 donaga yaqin konsentrator qurilmalar o'rnatildi. Asosan asker tizimidagi mos hisoblagichlar bizning tumanimizda 41817 dona iste'molchi mavjud bo'lib, aholi iste'molchilari. Ular yuridik ulgurji iste'molchilarimiz 1700 dona tashkil qiladi. Ushbu iste'molchilarga biz to'liq 100% asker tizimidagi mos keluvchi hisoblagichlarni o'rnatdik. Hozirgi kunda ushbu hisoblagichlarni masofaviy, ya'ni o'sha hisoblagichlarga mos keluvchi o'sha moddiy texnika bazalari, ya'ni data centerlar tashkil qilib, data centerlar o'z faoliyatini boshlagan. Keling, hozir ASCII tizimini bitta xonada misoli mana shu tizimda kompyuter orqali ko'rib chiqamiz. Va ushbu iste'molchi 2020-yil 1-aprelda dasturga ulangan, ushbu iste'molchini kunlik iste'molini kunlik ta'limni olib turadi, o'sha konsentrator qurilmamiz orqali. 13 avgust kuni olyapti 661 ko'rsatkich olgan. 14 kuni ertalab olyapti 669. Demak, bu iste'molchi kunlik iste'moli 8 kilovatni tashkil qiladi. O'rtacha. O'rtacha. Bu tizim inson omilini yo'q qilishga qaratilgan tizim. Masalan, oldingi paytlarda montyorlarimiz, inspektorlarimiz xonadonligi borardi, eshigini taqlatib bezovta qilardi. Hozirgi kunda bunga chek qo'yildi. Hammasi to'g'ridan-to'g'ri iste'molchilar avtomatik tarzda mobil ilovalar yoki bank orqali to'lash kerak bo'ladi. Bu birinchi qulaylik, ya'ni aholini bezovta qilmaslik. Ikkinchisi, hisoblagichlar barcha o'sha aqlli o'rnatilgan aqlli hisoblagichlar aholimizga tekinga o'rnatib berildi. Eng asosiysi, hammamizdan xabarimiz bor, har 3 yilda hisoblagichlar ko'rikdan o'tkazilardi va ma'lum bir mablag' to'lanardi. Hozir bunga chek qo'yildi. 3 yilda emas, har 10 yilda ko'rikdan o'tkaziladigan bo'ldi va o'z navbatida bu ko'rik hududiy elektr tarmoqlari hisobidan, ya'ni iste'molchilarimiz bunga hech qanaqa haq to'lamaydi. Keyingi yana bu farqlardan biri bu hisoblagichlarni iste'molchilarimiz 40ga yaqin ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega. O'zi iste'mol qilayotgan elektr energiyasi to'g'risida quvvati, masalan, bir kunlik iste'moli, bir oylik, yillik iste'moli, masalan, boshqa ma'lumotlarni o'sha 40ga yaqin ma'lumotlarni hisoblagichdan ko'rib olish mumkin va o'z navbatida parallel ravishda bizni o'zimizni, demak, bu yerdagi ma'lumotlar qayta ishlash markazida ko'ra olamiz va u ma'lumotlar bir xil. Ya'ni aytmoqchimanki, ma'lumotlar shaffof xalqimiz uchun. Hech kim bir-birini aldamaydi. Thank you.
energetika sohasida keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish, iste'molchilarni elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlashga doir vazifalar kun tartibiga olib chiqildi. Ayni maqsadda qabul qilingan qaror va farmonlar huquqiy hujjatlarning samarasi ijrosi, tizim faoliyatidagi tub o'zgarishlar, xususan energetika tarmog'ini jadal rivojlantirish va boshqaruvning samarali mexanizmini joriy etishga imkon bermoqda. Soha faoliyatidagi bunday ijobiy o'zgarishlarni Surxondaryo hududi elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati faoliyatiga oid ayrim fakt va raqamlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda viloyatda jami 513792 ta aholi va ulgurji iste'molchilarga uzluksiz elektr energiyasi yetkazib berilmoqda. Aytish kerakki, aholi soni ularning turmush darajasi oshganligi hamda keyingi yillarda ko'plab yangi sanoat, xizmat ko'rsatish hamda ishlab chiqarish tarmoqlarining tashkil etilishi tufayli so'nggi 4 yilda iste'molchilar soni 64 ming taga oshgan. 2019-2020 yillar kuz-qish mavsumida aholi va ulgurji iste'molchilarni barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun 1779.8 km uzunlikdagi elektr uzatish tarmoqlari va 468 dona transformator punktlarida kapital ta'mirlash ishlari bajarildi. Hozirga qadar Angor, Termiz hamda Oktava nim stansiyasiga yangi zamonaviy elektr taqsimlash punktlari olib kelib o'rnatildi. Angor tumanida prezidentimizning qarori bo'yicha past va yuqori kuchlanishli elektr uskunalarni qaytadan modernizatsiya qilish va yangilash dasturi asosida elektr energiyani tarqatish uskunasi o'rnatildi. Hozir Angor tumanining 80% aholi iste'molchilari va yuridik iste'molchilari mana shu uskuna orqali elektr energiya bilan ta'minlanib turibdi. Buning afzalligi bu oxirgi rusumli uskunalardan bo'lib turib, avtomatlashtirilgan, o'zi liniyalarda qisqa tutashuv bo'lganda avariya holatlarda o'zi o'chiradi, xavfsizlikning oldini oladi, yong'in chiqishining oldini oladi va signalizatsiya orqali dispetcherlarga xabar beriladi. Angor tumanida 36 ta mahalla mavjud bo'lib, so'nggi 2 yil mobaynida hududda 20 ta yangi transformator o'rnatilib, 50 dan ortiqqa qayta ta'mirlandi. 1200 ga yaqin yangi beton ustunlar o'rnatilib, 40 km yangi elektr havo yo'llari bunyod etildi. Angor tumanidagi Zartepa mahallasida ham Obod mahalla davlat dasturi doirasida elektr energiyasi yo'nalishida qator ishlar amalga oshirilyapti. Bizda mahallamizga Obod mahalla davlat dasturiga tushgan bo'lib, qo'shimcha transformatorlar qo'yildi, 100 dan ortiq beton tayanchlar qo'yildi, yoritgichlar qo'yildi. Mana hozirgi kunda yangi elektr hisoblagichlar 100% qo'yildi. Svetlarimiz o'chmayapti. Mana aholimizning kayfiyati juda a'lo darajada. 1991-2016 yillari mobaynida viloyat hududida 490 km past kuchlanishli elektr tarmog'i va 316 dona transformator punktlarida qurilish montaj ishlari amalga oshirilgan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2016 yil 23 noyabrdagi 2017-2021 yillarga mo'ljallangan past kuchlanishli elektr tarmoqlarini modernizatsiya qilish va yangilash dasturi to'g'risidagi qaroriga asosan hozirga qadar 989 km tarmoq, 444 dona transformator punktlari rekonstruksiya qilindi. Joriy yilda 1067 km yoki 2019 yilga nisbatan 4 barobar ko'p elektr tarmoqlarining qurilishi, o'tgan yilga nisbatan 2 barobar ko'p, ya'ni 284 ta transformator punktlari bosqichma-bosqich rekonstruksiya qilinmoqda. Sherobod tumanini elektr energiyasi ta'minlovchi bosh pastasida turibmiz. Pastasida hozirgi paytda elektr energiyasi barqaror ta'minlash maqsadida u uzoq yillar o'ta yuklanishda ishlagan transformator, ya'ni T1 10000 kilovatlikda 25000 kilovatlikka almashdi. Bu natijasida Sherobod tumanida barcha aholi iste'molchilari va uzluksiz iste'molchilari elektr energiyasini ta'minlash barqarorlashdi. Bundan tashqari Sherobod tumanini aylanma halqa ta'minlash maqsadida o'chishlarni yo'qotish maqsadida eskirgan yuklichatel sayrob o'rniga biz yangi elektron ili gazni yuklichatellar olib kelib o'rnatdik. Deno tumani Surxon vohasining qadimiy iqtisodiy madaniy markazlaridan biri sanaladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-2022 yillarda Surxondaryo viloyatining Deno tumani va uning markazini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish to'g'risidagi qaroriga binoan mazkur hudud aholisi uchun qulay shart-sharoitlarni yaratish, yangi ko'p qavatli uy joylarini bunyod etish, urbanizatsiya nuqtai nazaridan zamonaviy shaharsozlik talablari asosida infratuzilmalarni rivojlantirish
tadbirkorlar uchun qulay investitsion muhit yaratish, zamonaviy sanoat korxonalarini tashkil etishga doir keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan tumandagi mahallalar, olis qishloqlarda yangi elektr tarmoqlarini qurish, rekonstruksiya qilish ishlari izchillik bilan amalga oshirilyapti. Prezidentimizning 4667 sonli qarorini ijrosini ta'minlash bo'yicha Denov tumani hududida 2020 yilda 23 ta transformator punktlari yangidan o'rnatildi. 22.3 km havo elektr uzatish tarmog'i tortildi. Joriy yilda bu ishlarni davom ettirib 29 ta transformator punktlari yangidan o'rnatilishi va 135.6 km havo elektr uzatish tarmog'i tortilishi rejalashtirilgan. Mana shu ishlarning natijasida Denov tumani hududidagi aholi va ulgurji iste'molchilarni barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyatlari yaratilmoqda. Surxondaryo hududi elektr tarmoqlari korxonasida oldin maxsus texnikalar mavjud emas edi. Mana hozirgi 4-5 yil ichida muhtaram prezidentimizning farmoni qaror ijrolarini ta'minlash maqsadida 35 ta hozir maxsus texnikalar Surxondaryo hududi elektr tarmoqlariga olib kelingan bo'lib, ulardan 9 donasi yamobir, maxsus texnikalarimizdan laboratoriya avtotexnikasi, bundan tashqari yana 9 dona gazel rusumli avtotransportini olib keldik. Bular hozir o'z navbatida hududlarda mana shu elektr tarmoqlarida bo'layotgan yangidan qurilish, modernizatsiya va tezkor avariyalar tiklash bo'yicha o'z xizmatini qilib kelmoqda. Fursatdan foydalanib, butun xalqimizga bizani hudud elektr tarmoqlari rahbariyati va kollektivi nomidan xalqimizni mustaqilligimizni 30 yilligi munosabati bilan tabriklaymiz. Hammamizga tinchlik, osoyishtalik, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.